Internetdan pul ishlashni xohlab yurgan, qanday pul ishlasa bo'ladi, uyda o'tirib deydigan odamlar diqqatiga. Birinchi kommentariyada silka turibdi, o'shani bosib, kirib, normalni pul ishlasanglar bo'ladi. Internetdan uyda o'tirgan holda. Faqatgina bitta telefon bilan. Omadinglarni bersin. Hokimimiz bilan uchrashish uchun bordim. Mana, kunlab, 4 kunlab kechgacha o'tirgan kunlarim ham bor, shu ishim bitmaganligi sababli. Men hokimimizni kutib turgan paytim, hokim oldimga avvaliga 2 ta milisani jo'natdilar. 2-3 yildan beri ishga kirolmay sarsondaman. Qilgan murojaatlarim noqonuniy tarzda yopilib kelmoqda. Hech bir sababsiz mahallaga kelmasligimni aytib, mudir va notariusxona oldiga borib ishlashligimni aytib, mani ishimga to'sqinlik qilib kelmoqdalar. Nuchun kelding? Borisha vazirining oldiga deb menga qo'pollashdi. Hech qanday natijasi yo'q. Mana viloyatdagi Hasan akani bergan va'dalari. Hech qanday iroz yo'q. Uraylik matematikasi o'tiraman. Agar adras qilsa, raisni ham qudan chiqib yuraman. Mahalla tomonidan hech qanday ularga yordam ko'rsatilmagan ekan. Bir martalik berilib keladigan moddiy yordamdan ham bermagan ekan. Undan keyin nogironlar bayramiga sovg'alar berilmagan ekan, hayitlik ehsonlari ham berilmagan ekan, mahalla tarafdan umuman ularga qaralmagan ham, tinglanmagan ekan ham. Mahallaga yordam so'rab borsagar, bor qo'lingdan kelganini qilgin, baribir men oldimga kelasan deb qo'pollashar ekan. Hukumat xodimlari, mahalla raislari til bilan biriktirib, o'tirgan joyga telefon orqali murojaatlarni yopib, fuqarolarga hech qanday yordam bermayapti. Sosodonuftada yozgi chegirmalarni e'lon qiladi. Protein, geynerlar, aminokislota va bisa. Oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari. Sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz. Va albatta, sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburgga, Toshkentda bir soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida safga qilib beraman. Qashqadaryo viloyati Koson tumani, Rekzor mahalla fuqarosiman. Oilali, 3 nafar farzandim bor. 2-3 yildan beri ishga kirolmay sarsondaman. Qilgan murojaatlarim noqonuniy tarzda yopilib kelmoqda. Koson tuman bandlik inspektor yordamchisi lavozimiga 5 ish o'rin borligi sababli 2021 yil 6 aprel sanasiga ishga kirishlik to'g'risida buyrug'im chiqarildi. Bandlik inspektor yordamchisi lavozimiga 11 oylikka buyrug'im chiqarildi. Ishga kirdim. 7 aprel sanasidan ishga chiqdim. 2021 yil 13 aprel sanasiga mahalla raisimiz hech bir sababsiz qaytib mahallaga kelmasligimni aytib, mani ishimga to'sqinlik qilib, xotin-qizlar maslahatchisi o'rinbosari Aziz opa va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodir va Notropan oldiga borib ishlashligimni aytib, mani ishimga to'sqinlik qilib kelmoqdalar. Bitta arzon bo'lishi. Arzon bo'lishi. Qarasan. Arzon bo'lib, nodirni bo'lib, o'zi aytib ketdi. Bitta kilo nomal ishlaydi degan. Nima? Ushbu ishlaysan. Qayerda ishlaysan? Qayerda? Yo'q, o'shaqa jo'natib, o'shaqa ishlaysan. Nodiraga aytib ketdim. Shunda ish berasiz, unda ishlasiz. 2021 yil 6 aprel sanasiga meni buyrug'im chiqarilgan kun. Chiqarilgan kun mahalla raisimiz ochilib shod aka va bandlik xodimi Otabek aka ikkalasi til biriktirayotgan ekan. Meni jamoatchilik 0-2 yosh qilaylik deb meni o'rnimga noqonuniy odam tiqishtirish uchun hokimiyat xotin-qizlar maslahatchisi o'rinbosari Aziz opani xonalariga ikkalasi gaplashib til biriktirayotganidan xabardor bo'lib Aziz opa meni qo'l telefonimga xabar yubordilar. Mana xabarlari. Raising 2 oylik qilaylik deyapti. Otabek bandlik bilan gaplashib hozir deb mana xabar yubordilar. 2021 yil 6 aprel sanasiga menga buyruq chiqarilgan kun. Bu mahalla raisimiz bilan Otabek akaga hech qanday muammo emas. Pechat urib, imzo qo'yish mahallani qo'liga bo'lsa, bazaga kiritib buyruq chiqarish u bandlik xodimini qo'liga hech qanday muammo emas. Lekin 2021 yil 6 aprel sanasiga bo'sh ish o'rin borligi uchun menga buyruq chiqarilgan edi. Bular eski raqam qo'yib, mahalla raisimizga tegishli bo'lgan xodim
o'zini qo'llariga ishlab yurgan mahalla raisimiz qo'liga ishlab yurgan xodim Jumayev Shokir akani mani o'rnimga 1-aprel sanasiga bazaga kiritib, mani buyrug'imni Otabek aka keraksiz chelakka solib, mani buyrug'imni keraksiz chelakka solib bazaga kiritmay, turli xil bahonalar bilan o'yin qilib, bo'ldi, biza odam o'lganmiz, senga noto'g'ri chiqqan buyruq deb turli xil bahonalar bilan o'yin qilganligi sababli men tuman hokimimiz bilan yuzma-yuz bo'ldim. Tuman hokimimiz mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirova Nodirovaga aytib eshitgan ekanlar, ikkita buyruq chiqargan bo'lsa, mana shunisini ishga olasan deb aytgan ekanlar. Lekin mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari mahallaga yon bosib, menga bu haqda xabar bermay, menga hech qanday yordam ko'rsatmaganlar. Men undan keyin yana hokimimiz bilan uchrashish uchun hokimimiz idoralariga bordim. Mana yarim kechasigacha o'tirgan kunlarim ham bor, 3 kunlab, 4 kunlab kechgacha o'tirgan kunlarim ham bor, shu ishim bitmaganligi sababli. Men hokimimizni kutib turgan paytim, Rekzor mahalla deputati Halima Sattorova opa bilan va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbar Qodirova Nodirova meni oldimga avvaliga 2 ta milisani jo'natdilar. U milisalarga sharoitimni tushuntirdim, vaziyatimni tushuntirdim. 2-3 nafar farzandim bor. 2 nafar farzandimga logoped kerak, men ularni davolata olishim kerak. Ertaga ularning kelajagi nima bo'ladi deb vaziyatni tushuntirgandan keyin u 2 ta uchastkaga ketdi. Yana Qodirova Nodirova bilan deputatimiz Halima Sattorova opa yana meni boshim tepasiga nartibalan uchastkoylarni jo'natdi. Oqspark bilan keldim. Nartibalan uchastkoylari Oqspark bilan keldi. Bu yerga nima qo'yib turibsan? Turing, bu yerdan keting deb menga avvaliga qo'pollashdi. Undan keyin ketmayman, 100% hokim bilan uchrashishga haqqim bor. Masalan, yechilmayapti. Xodimlari ish ko'rmayapti. Men hokim bilan uchrashaman deganimga hozir sani moshinga solib, milisxonaga olib ketaman deb shunaqa qilib o'yinlar qilishdi. Men aytdim, olib ketsang olib ketgin, o'zi jonimdan to'yib ketdim deganimdan keyin ertalabgacha o'tirmaysanmi deb isteza qilib ketishdi. Keyin men yana kutib o'tiraverdim. Keyin oxiri hokimimiz bilan uchrashdim. Uchrashgandan keyin 4-chi marotaba hokim bilan uchrashdim. Uchrashganimdan so'ng, "Ay, sani ishing hal bo'ldi-ku, men odiraga aytuvdim-ku, 2 ta buyruq chiqargan bo'lsa, sani ishga, shuni ishga olsin deb aytgan edim-ku, qani nodira deb nodirpani chaqirtirdilar. Undan keyin chaqirtirgandan keyin nodiropa risk keldilar-yu, hokim bobomizni chetga chiqarib, nimadir pichirlashdilar. Pichir-pichir qilib, mahallaga yon bosib, hokim bobomga qandoq nimadir dedilar, bilmadimmi? Hokim bobomiz keyin menga shunaqa qaradilar-da, 2 ta buyruq chiqargan bo'lsa, agar prokurorga ber qizim. Deb hokim bobomiz aytdilar. Undan keyin men bosh prokuraturaga bordim. Bosh prokuraturaga borishimdan avval hokimiyatga juda 2 oylab sarson bo'lib yurgan paytim, bitta mana shu masalamni, mana yashil ko'ylak kiyilgani rektor mahalla deputati Halima Sattorova, mana bu sochi kesilgan ayol, xotin-qizlar ana mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirova Nodirova va hokim xodimi, mana bitta men masalam uchun mana shuna til biriktirib, sani bitta ishing uchun biza 4 kunlab yuribmiz deb bizaga menga qo'pollashib, menga hech qanday yordam ko'rsatmaganligi sababli mani murojaatlarim ko'payib ketdimi? Qilgan murojaatlarim 11:46 ga murojaat qilganman, 1000 raqamlarga murojaat qilganman, lekin shu qilgan murojaatlarim mani ishtirokimsiz noqonuniy tarzda yopilib kelmoqda. Undan keyin Qashqadaryo viloyat prokurori bosh prokurorlarni qabullarga kirish uchun murojaat qilganman. U murojaatim Koson tuman bosh prokuroriga kelib tushibdi. Bosh prokurorni qabullarga bo'ldim, tuman prokurorini qabullarga bo'ldim. Undan keyin men aytdim, mana buyrug'im chiqarilgan, lekin men ishlay olmayapman, mana hech kim ishga qabul qilmayapti deb hamma guvohlarim nogironlarga qaralmayapti, nafaqalar pora bilan o'tyapti deb aytib eshitgandan keyin bosh prokurorimiz anonar mahalla raisimizni chaqirdilar, bandlikni chaqirdilar. Undan keyin mahalla raisimizga buyruqni kim chiqardi, boshing nechta, nimaga 2 ta buyruq chiqarding deb aytganlariga, men emas, Qodirova Nodirova chiqargan deganlardan keyin bosh prokuror ham gapni chapiga burdilar-yu,
arzamni taylab keldim. Mana hovligacha 2 hafta bo'libdi, 3 hafta bo'libdi, natijasi yo'q. Undan keyin Toshkentga bordim, respublikaga, vazirlar mahkamasiga bordim. Xurshid akaga uchrashdim, vazir Xurshid akaga uchrashdim. 16 aprel sanasiga men murojaat qoldirib ketgan edim. Shu murojaatim qani, menga javob kelgan yo'q deganim. Mana vazirlar mahkamasiga qilgan murojaatim, mana borib vazirlar mahkamasidan oldim. Bu vaqtda menga javob kelgan yo'q. Bu murojaatim Qashqadaryo viloyat hokimligiga kelib tushgan ekan. Undan keyin men Xurshid akaga viloyatimizga tegishli bo'lgan, viloyatga tegishli bo'lgan xodimni bilan meni gaplashtiring, uchrashtiring. Men Qashqadaryoda joyga kelganman. Mana masalan yechilmayapti. Mahalla shuna shuna pora bilan ish qilinibdi. Undan mana deb aytib eshitirgandan keyin Xurshid aka meni Vazirlar Mahkamasidan Uchqun degan xodim bilan uchrashtirdilar. Uchqun aka bilan uchrashdim. Masalamni tingladilar, yaxshigina tingladilar. Undan keyin Uchqun aka viloyatga mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Karim va Komilopaga telefon qildilar oldimga. Dolla Alayevni telefoni xizmat doira sizlarni fuqarolaringiz nima uchun yosh bola bilan 2 kundan beri Beqa Vazirlar Mahkamasiga sarson bo'lib yuribdi? Nima bilan tinglamayapsiz degan deb meni nazoratlariga topshirdilar. Masalan, topshirib, nazoratga olishlik haqida aytib eshitdilar oldimga. Undan keyin Qashqadaryo viloyati mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Karim va Komilopa telefonimga keyin nimaga meni oldimga kelmading? Nima uchun men bilan uchrashmading? Nima yo'qlarga yuribsan? Keyin tumaningdagi xodimlar bilan chaqirib, sani masalangni yechamiz deb aytganlari uchun undan keyin men Toshkentdan Qashqadaryoga keldim, Komilopa bilan uchrashdim. Komilopa bilan uchrashgandan keyin gapimni oxirigacha tinglamay, eshitmay, Nodiropaga aytibdilar. Men aytdim, Nodiropa o'zi boshimga aytibdilar. Nodiropa yon bosibdi mahallaga. Ha, Nodiropaga bermang meni ishimni dedim. Undan keyin mahallaga tegishli bo'lgan xodim viloyatdagi Hasan akaga topshiratgan edilar. Men aytdim, Hasan akani oldiga bir emas, 3-4 marta keldim. Hasan aka, bo'ldi, sani masalangni yechaman. Ertasot o'nga boraman deb kelmadilar. Siz o'zingiz nazoratga olaman. Mani nazoratimga turasan. Masalangni men o'zim yechaman, xodimlarni chaqirib olib, razvor qilaman deganingiz uchun men keldim viloyatdan, respublikadan. Men bo'lmasa kelmasdim, opajon, nimaga aldadiz desam, bor o'sha vazirlarning oldiga, nima uchun bormading? Nima uchun kelding? Bor o'sha vazirning oldiga deb menga qo'pollashdi. Qo'pollashgandan keyin men yana Vazirlar Mahkamasidagi Uchqun akaga murojaat qildim telefonlariga. Uchqun aka aytdilar, o'sha qo'ytirib turgan, o'zi men gaplashaman. Undan keyin viloyat hokimidan xodim chiqdi-da, men bilan gaplashdilar. Men seni necha yildan beri bilaman dedilar. Kimgadir telefon qildilar-da, xodim kimgadir telefonlashdilar-da. Bunga teginmanglar, bu yaxshi ayol. Nima qilasizlar bunga teginib? Buni o'rniga qo'yilgan odamni ishdan olinglar. U hech narsani bilmay ekan-ku, kompyuterni tushunmay ekan-ku. Og'rimagan boshlaringiz og'ritib nima qilasizlar? Olinglar uni ishdan, bunga teginmanglar, buni joyiga qo'yinglar deb oldimga telefonga kimlandir gaplashdi. Undan keyin telefonga gaplashayotgan odam Nodira bo'ysunmayapti deyapti. Keyin bu meni oldimga chiqqan xodim Nodira kimga bo'ysunadi? O'zi men To'lla Alayevga chiqaman dedilarda, telefonni o'chirdilarda, menga aytdilar. Arqa tarafga o'tirib turgin, o'zi sani masalang bo'yicha dedi. Xodim chiqadi dedilar. Keyin men arqa tarafga yana bordim. Borib fuqarolar o'tiradigan joyga borib kutib o'tirdim. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari viloyatdagi Karim va Komilopa yangi qo'pol muomalada bo'lgan bo'lsa, shunagina chiqdilar-da, yaxshigina muomalada bo'lib, bo'ldi, sani ishing tiklandi, borib ishlayvergin deganlariga mana bir hafta bo'libdi, lekin yana bu turli xil bahonalar bilan o'yin qilib, mani ahmoq qilib jo'natib, hech qanday natijasi yo'q. Mana viloyatdagi Hasan akani bergan va'dalari. Aytib olaman. Mana gullar. Hech qanday e'tiroz yo'q. Buradik men kuzatishga o'tiraman. Qani soat kelda adolatdan adolatsiz bo'lar bo'ldi. Agar adolatsiz qilsa, raisni ham qudan chorasi beramiz. Yana bir kun o'tdi kunim? Yo'q. Men ertaga 10:00 ga o'chirib olaman. Rais bo'l. Soat 10 da o'chirib olaman keman. 10 da yig'ing. 10 tami 20 tam nomzod mahallaga 11 oylik ishlagan kelaman. U ko'chada yana o'chapadigan o'tinchi bo'lib kerak emas. Mana gullolayam o'shani ichida. Boshqa fuqaro yo'q, ishlayman dedi-ku. Mayli, bitta gullolarimizni bitta o'zi o'tadi. Agar o'ntamiz sabr qilamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Abu Xudoga ham bandasi ham qadam ish bo'ldi.
2021 yil 6 aprel sanasiga buyurg'im chiqdi inspektor yordamchisi lavozimiga. 7 aprel sanasiga ishga chiqdim. Mahalla raisimiz ochilib shotakka qo'limga olmishda blanka bilan aholilar xonadoniga fuqarolarni ro'yxatga olishligim uchun meni aholilar xonadoniga yubordilar. Men aholilar xonadonlariga bordim. Undan keyin fuqarolar meni mahalla xodimi deb murojaat qilishdilar. Murojaatlariga mana Dilflar xonadoniga 2 nogiron bor ekan. Biri 31 yoshda, ikkinchisi 17 yoshda. Mahalla tomonidan hech qanday ularga yordam ko'rsatilmagan ekan. Bir martalik berilib keladigan moddiy yordamdan bermagan ekan. Undan keyin nogironlar bayramiga sovg'alar berilmagan ekan. Hayitlik ehsonlari ham berilmagan ekan. Mahalla tomonidan umuman ularga qaralmagan ham, tinglanmagan ekan ham. Mahallaga yordam so'rab borsagar, bor qo'lingdan kelganini qilgan, baribir men oldimga kelasan deb qo'pollashar ekan. Undan keyin Koson tuman xalq qabulxonasiga borib, bir marta olgan moddiy yordamini hozirgacha yuziga minnat qilib, taniqib keladigan ekan mahalla raisi va xodimlari. Yaşlanan mı? İkti. Bolalı giden. Bir mahalle bir yordam, bir müddet temir daftarı. Gelen Kırgız maydılar. Her bir ama bana bir karantin paydaları hem yoksa vermeden. Bir şey vermedi, bordum. Borganımdan kim bir hafta bana okudu. Yakı bordum. Hakimiyetle? Hakimiyetle bor. Halk numarasıyla. Halk kabulkonası. Halk kabulkonası ki kişi keldim bir ikki marta bor qo'lingdan kelganiniqi borib mani oldimga kelgan u achchig'im bilan keldi shu qaysi bularga hech qanday yordam ko'rsatilmagan va bularga hech qanday mahsulotlardan ham karantin paytlari ham xabar olinmagan ekan bir marta bergan yordamidan hozirgacha minnat qilayotgan ekan undan keyin ikkinchi xonadonga kirganimga ikkinchi xonadon fuqarosi mana Sattorova Sohiba o'z qo'llari bilan yozgan tilxatlari va murojaat qildilarki bu xonadonga 4 nafar farzand bor ekan xo'jayinlar mardikorlik ishlar bilan shug'ullanar ekanlar topadigan pullar ro'zg'ordan ortmayotgan ekan qiynalganligi sababli mahallaga 0-2 yosh nafaqa pulini so'rab murojaat qilganlar hujjat topshirganlar hujjat topshirgandan keyin mahalla xodimlari avvaliga 500 ming so'ragan undan keyin mayli ha beraman faqat pacha pul o'tsa bo'ldi deganga fuqaro 500 mingni berishini bilgandan keyin mahalla xodimlari 500 mingga qoniqmay 1 million so'ragan undan keyin fuqarolarimiz 1 million so'm topib berolmagandan keyin bularning nafaqa puli turli xil bahonalar bilan o'tib umuman 0-2 yosh pacha pul bermay hech qanday yordam ko'rsatmagan ekanlar. Hozir qaysi markazda endi sizdan 1 million qanday o'tkazadi misol? U onlayn bo'ladi. O'zini yo'qotishi bo'ladi. O'sha odam mana deylar shu o'rayga qaytib, ichini o'chiraverib, o'zida o'ng ko'zini qisayapdan o'tkazib ko'radi. O'tkazib qo'yadi. Tushunmadim. Rasa bezmoq qilyapti. Deylar narkiz olib boradi. Klubda. Uyqu o'tkaziradigan odam ochib ko'radi ichiga mana bu qog'ozcha pulni o'rasiz pulni ko'radi o'tkazib ko'radi bir million so'radi bir million yo hozir qaysi narkiz so'rabdi misol yo ikkita narkiz bunisi holi bo'ldi bitirga o'tiradigan hozir sizga nima dedi shu pulni o'tkazib beraman Yo'q, turli xil bahonalar bilan nafaqasini atkas qilibdi. Limitga to'g'ri kelmaydi, bizdan anoga to'g'ri kelmaydi deb turli xil bahonalar bilan ularga nafaqa chiqarmayapti-da. Mana ularga bir oylikni olib chiqarib kelmoqda. Aytib eshitiradi. Oldin hujjatni o'tkaradi-da, undan keyin bir oylikni oldin o'ziga oladi-da, undan keyin fuqarolar oladi. Mana bunaqalarga lekin
turli xil bahonalar bilan berishmayapti. Agar 02 yosh bazani tekshirsa, munaqalar kamiga 10 ta chiqsa, mana bunaqa fuqarolar kamiga bir 50 ta chiqadi. Bu haqda men mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirova Nodiropaga ham aytib eshitirganman. Yuragi parol qizchani onasidan ham 300 ming pul olgan ekan deb aytib eshitdim, lekin mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbari Qodirova Nodiropa hech qanday chora ko'rmadi mahalla haqida. Bu haqda meni razvor ham qilmadi, so'rab surishtirmadi, tagiga ham yetmadi. Undan keyin Rexor fuqarolari mutlaqo mahalla xodimlaridan ham raislaridan ham norozi, mutlaqo norozi. Oldingi 25 yil xizmat ko'rsatgan Ahmedova Manzuropa bo'lishligi haqida iltimos qilibdi. Hozirgi mahalla raislari yordam so'rab borsagar qo'pollashar ekan, xodimlar ustidan kalaka qilib kulishar ekan. Qo'pol muomalada fuqarolarni qabul qilib, hozirgi kunda murojaatlar juda ham ko'p, mahallaning ustidan shikoyat arzalar juda ham ko'p tushib kelmoqda, lekin hukumat xodimlari tomonidan va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash xodimlari tomonidan noqonuniy ravishda murojaatlar yopilib kelmoqda. Shaxsan meni o'zim 2019-2020 yillar murojaat qoldirganman. Mahalla raisimiz ochilib shodakka ichimlik iste'mol qilgan holda meni xonadonimga 10 kechasi kelib, meni qo'limga ishlab aniqlaganlarga men arqam ko'tarmay buni murojaat qilganman. Shu murojaatim mahalla oila qo'llab-quvvatlash tomonidan noqonuniy yopilib, bosti-bosti qilingan. Lekin men mana shu murojaatlarimni yana qaytadan ko'tarishlaringizni iltimos qilardim va mahallamizni so'nga kiritishlaringizni iltimos qilaman. Mutlaqo fuqarolarimiz norozi. Umuman mana bu bir taraflama ko'cha 20 ta fuqarosi, umuman qarovsiz, faqat mahalla xodimlari boylarga qarashibdi-da, nochor kambag'allarni tinglashmayapti. Mahalla fuqarolar yordam so'rab borsagar, qo'pol muomalada bo'lib, mana fuqaromiz yordam so'rab borgan, lekin mahalla raisimiz qo'pollashgan ekan. Yamolar yo'q qo'pollari. Nima dedi? Nima deydi? Men ayollar daftariga kirgizib, birodarga yo'qsa kiraman qamali. Desam, sizlar dedi, bir qafa kim quduqqa tushsa tashlaysiz, ham kelaveriz. Rol bitta ishdi, bo'lib bitta ishdi. O'zing qidir olmay dedi. Kechadan. Qo'l bapish og'zi bo'tishdi. O'tirasizlar qaradi. Qahol qahollar dedi. Biz ham murojaat qilsak, fuqarolar murojaat qilsak, murojaatimiz hukumat xodimlari tomonidan kelib o'rganilmaydi. Mahalla raisimiz o'tirgan joylariga telefon qilib, hukumat xodimiga murojaat qanday yopishligini mana so'rayaptilar. Murojaatimizda ana shuna noqonuniy tarzda o'tirgan joyida yopib keladi. Kelib bizlar bilan teng bizani chaqirmaydi ham, bizlar bilan uchrashmay, ana shuna mahalla raisimiz o'tirgan joyiga hukumat xodimlariga telefon qiladi, ular o'rgatadi. Bu ana shunaqa murojaatlarimiz noqonuniy yopadi. Mana nogironlarimiz mahalla xodimiga yordam so'rab kelgan payt juda ham qo'pol muomalada bo'ladi. Nima deysan? Mayara kir, nima deysan? O'tib turib yozgan to'g'rimi?
fuqarolarni mana shunaqa qo'pol muomalada qabul qiladi mahalla raisimiz. Hech qanday yordam ko'rsatmaydi. Bilmadim buni orqasiga kim turibdi, lekin juda katta tutarlar. Mani hech kim hech narsa qila olmaydi, qo'lingdan kelganini qil deydi. Biza fuqarolar ana shunday sarsonda biza. Mani mana bu to'g'risida buyrug'im chiqarilgan bo'lsa, inspektor yordamchisi lavozimiga 11 oylikka ishga qabul qilingan bo'lsam, lekin bu buyrug'im bazaga kiritilmay turib, men murojaat qilganman yuqoriga, ishim tiklanmayapti, mani ishim o'yin bo'lyapti deb murojaat qilganman. Lekin shu murojaatimni mahalla raisimiz o'tirgan joyiga, hokimiyat xodimiga kimgadir telefon qildilar-da. Qanday yopiladi, nima deb yozsin, qanday yozsa yopiladi, uchta arzon bitta qilib yozsa bo'ladimi deb o'tirgan joyiga mana murojaatimni qanday yopishlik haqida. Davom tushirdi, chiqardi, deb yozdi, nima deb yozsa yana. Men O'zbekiston Respublikasi prezidentiga yozdim. Yürürlüğe mürajatım yazılsam. Ne madde ya? Yürürlüğe mürajatım yazılsam. Eştum. Beni. Mahalla. Pravla etkenler. Cemaat nazar açısı. Cemaat. İşe kabul kılındı. Cemaat nazaratçısı işe kabul kılındı. Hazırlıkında iş yok bilmiyor. Beni çıkardı, iş kimliği istiyorsun diye. Böyle işini biliyorsun diye. Buyurun. Ben cemaatçilik miyiz? Cemaatçilik nazaratçı işe kabul kılındı. Cemaatçilik işe kırma geldi. Kadın yürüyordu. İnspektör yardımcısı mı? Oğlum cemaatçilik nazaratçısıyla kabul kılın ya sen. Sen o 45 gün gibi bakıyorsun. Şey de ki bir inspektör işe. Mana shunday qilib fuqarolarning murojaatini noqonuniy tarzda hokimiyat xodimlari, mahalla raislari til bilan biriktirib, o'tirgan joyga telefon orqali murojaatlarni yopib, fuqarolarga hech qanday yordam bermayapti. Lekin mahallamiz xodimlarimizdan juda ham ko'p shikoyat tushib kelyapti. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbarlari tomonidan, xodimlari tomonidan, hokimiyat xodimlari tarafdan noqonuniy yopilib kelmoqda. Sizdan iltimos qilardim, shu murojaatlarimni tarqatinglar, prezidentimizgacha yetib borsin. Korrupsiya mahallani o'ziga turibdi. Hokimiyat xodimlari va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash rahbariga, misol xodimlariga mahalla beradigan narsani fuqarolar bera olmaydi. Shu sababli ham fuqarolar ayblanib, noqonuniy fuqarolar murojaati yopilib, mahallaga yon bosilib, mahallaga yordam berib kelinibdi. Juda ham ko'p murojaat ko'p tushgan sababli murojaatlarimiz noqonuniy yopilganligi sababli ham murojaatimiz juda ham ko'p. Haq qonuni o'rganilmayapti.